Joni, kayfingni sur, og'ayni. Ana endi uylik ham bo'ldim. Joni, jonim. Ha? Nimalar taqib olding boshingga? Hozir senga bir syurprizim bor. Bir minut. Shou bo'ladimi deyman-da. Joni, yoqdimi? Asalcham, judayam bir ixtirosli ekansan-ku. Bunaqa hunarlaring ham bor ekanda. Joni, hali ochilmagan qirralarim juda ko'p. Joni aka, Voy, voychkacham, Asalcham, nima bo'ldi sizga, tinchlikmi? Joni aka, mani arendachim mani arenda pulini so'rayapti. Tezroq to'lamasam mani haydab yuboradi. O'shanga 500 dollar pul kerak bo'lyapti menga. Unaqa vohima qilmang. Hozir men sizga qayerdan bo'lsa ham topib beraman. Shurik, bu menga kassadagi hamma pulni olib ber. Joni aka, rahmat sizga. Mani bitta mushkulimdan xalos qildingiz. Bexijolat, men siz uchun har doim tayyorman. Bo'lmasa kechqurun ko'rishamizda. Mayli.